Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Men xavfsizlik kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzor Yunusobod tumani Katta Hasanboyda joylashgan 3 sotli maydonga ega bo'lgan uy joy klassik stilda qurilgan, mana ko'rib turgan imoratingiz. 10 ga 15 imorat tushgan. Har birta qavati 150 kvadrat metrdan, ikkita o'rinli va podvol qismida faqatgina katelni joylashgan. U joyda darvozaxona, yozgi kuxni va oldida hojatxona joylashgan. Mana ko'rib turgan joylarda zelenoy zonaga ajratilgan joyi. Oltita xona, beshta sanuzildan iborat. Bitta katta xoli bor. Mana uy ichiga kirib kelamiz. Bu joyda xol joylashgan. Bu joyda oshxona. Patalok balandligi 3 metr 30 sm. To'pli polli o'tkazilgan. Bu joyda zal. Zalning razmeri 8 ga 4. Birinchi qavatda xol, oshxona, zal, sanuzil va mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona bor. Bu joyda mana sanuzil ko'rinishi birinchi qavatdagi umumiy yuvinish xonasi. Bu joyda yana bitta spanlik komnata. Shu xonani ichida alohida o'zini yuvinish xonasi mavjud. Sanuzel ko'rinishi. Va bu joyda qo'shni devorlar 1 metr joy tashab imorat ko'tarilgan. Endi uy ikkinchi qavatiga ko'tarilamiz. Uy ikkinchi qavatida 4 ta yotoqxona joylashgan. İkita xona chap tarafda va koridor bo'ylab o'tganda o'ng tarafda yana ikkita xona joylashgan. Ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Bu joyda ota-onalar uchun mo'ljallangan spalnaya komnata. Shu xonaning ichida joylashgan yuvinish xonasini ko'rinishi. Bu joyda garderob uchun ajratilgan joy. Razmeri 2 ga 1. Va yana bitta spalnaya komnatani ko'rish. Oshxonada, xolda, koridorlarda va sanuzellarning ichida to'pli pollari o'tkazilgan. Bu joyda yana bitta spalnaya komnata bor, ya'ni 2-chi qavatdagi 4-chi yotoqxona. Va shu joyda mana balkonga chiqsa bo'ladigan joy bor.
bu yangi mahallada joylashgan. Yunusobod tumani, Katta Hasanboy. Yon atrofida qurilayotgan 3-ta 4-ta uy bor. Qolgan hammasida aholi yashaydi, ko'chib kelgan. Demak, 2-chi qavatda 4-ta yotoqxona va 2-ta sanuzel bo'ldi. 1-chi qavatda xol, oshxona, zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va 2-ta sanuzel. Hozir xol tarafdan fasad qismini yana bir marta ko'rsataman. Bu uyga qiziqganlar 99li 856 7080 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Narxini opisaniyaga yozib qo'yamiz.